Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugungi mavzuimiz kompozitor Habibulla Rahimov ijodlari haqida bo'ladi. Kompozitor Habibulla Rahimov 1946-yilda Tojikistonda tavallud topganlar. Ular musiqa san'atining turli yo'nalishlarida samarali ijod qilib kelmoqdalar. Habibulla Rahimov O'zbekiston Respublikasi san'at arbobi, bastakorlar uyushmasi a'zosidirlar. Ya'ni siz sevib kuylaydigan qo'shiqlarimizning ijodkorlari kompozitorlar uyushmasining a'zosidirlar. Habibulla Rahimov ijodlariga kelsak, ular orkestr uchun 3 ta simfoniya, torli cholg'ular uchun konsert asarlari, yirik asarlardan Ona qalbi, Alpomish va Barchi nomli opera, Parvona, Kelin tanlovi musiqali dramasi, oratoriya va kantata asarlari uchun musiqalar yaratganlar. Bolalar uchun esa juda ko'p qo'shiqlar yaratganlar. Ularning qo'shiqlari ichida Ona yurt, Oy bo'lamiz, Toy bo'lamiz, Jajju, Kichkintoylar uchun esa Dom bog'chalar qo'shig'i, Ustozlarim, Samarqand va Men g'unchaman qo'shiqlari o'rin olgan. Ana endi mashg'ulotimizni qo'shiq kuylash qismiga o'tamiz. Hozir sizlar bilan ovoz sozlash mashqini birgalikda kuylab olamiz. Ovoz sozlash mashqi orqali biz ham ovozlarimizni sozlaymiz, musiqa savodi bo'yicha notalarimizni eslaymiz va kuylash qoidalarini ham eslaymiz. Marhamat. Bu mashqni kuylashdan oldin sizga so'zlar bilan tanishtirmoqchiman. So'zlari juda oson. Nota nomlari 7 ta. Buni albatta hammangiz bilasiz. Joylashar 5 ta chiziqda. Butun, yarim, chorak va nimchorak. Qomatimizni rostlaymiz, ovozimizni sozlaymiz va do majorni birga kuylaymiz. Yana bir marta takrorlayman. Nota nomlari 7 ta, joylashar 5 ta chiziqda. Butun, yarim, chorak va nimchorak. Qomatimizni rostlaymiz, ovozimizni sozlaymiz va do majorni birga kuylaymiz. Do majori sizlarga juda tanish. To'g'rimi aziz o'quvchilar? Marhamat, boshladik bo'lmasam. Nota nomlari 7 ta, joylashar 5 ta chiziqda. Butun, yarim, chorak va nimchorak. Qomatimizni rostlaymiz, do majorni birga kuylaymiz. Boshladik. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Chapak chalamiz. Tinchimiz pauza bo'ladi. Barakalla. Ovozlarimizni sozlab oldik. Ana endi o'tilgan darsdagi Lola qo'shig'ini takrorlab olamiz. Esingizda bo'lsa, mana bunday so'zlar bilan boshlanardi. Bahor keldi elimizga, ko'k ko'kdir dala. Sevinch to'lib tilimizga, terdi gul ola. Marhamat, birga boshlaymiz, bo'lmasa. Bahor keldi elimizga, ko'k ko'kdir dala. Sevinch to'lib dilimizga, dedi gul ola. Qanday go'zal bahor chog'i, yurtim o'zgacha. Vatanimning go'zal bog'i, go'zal kuzgacha. Gul ola, dedi gul ola, lola go'zaldi. Yurtimda qil dala sevinchdan, yayrab qiluv dola. Shodlanar ona Marhamat, ikkinchi kupletini ham eslab olamiz. Navro'z keldi elimizga, ko'm ko'kdir dala, shodlik to'lib dilimizga, terdik biz lola. Marhamat. Navro'z keldi elimizga, ko'm ko'kdir dala, shodlik to'lib dilimizga, terdik gul lola. Go'zal bahor kunlarida sayr etaylik, O'zbegimning bolasiga tinchlik tilaylik. Gul lola, terdik
barakalla qo'shig'imizni ham eslab oldik. Ana endi yangi qo'shiq bilan tanishamiz. Bu siz bilan tanishgan kompozitorimiz Habibulla Rahimovning G'unchaman qo'shiqlari, Normurod Narzullayev sheriga yozgan qo'shiqlar bilan tanishib olamiz. Siz ko'rib turgan mana bu qo'shiqning notalari, bu yerga e'tibor bersangiz, 2-4 diyez, bimol, bekar belgilarini ko'rib turibsiz. Ana endi diqqat bilan notani kuzatamiz-da, e'tibor bering, shu belgilardan qaysilari shu notamizda uchraydi. Eslab qoling. To'ppa to'g'ri. Siz ko'rib turgan bimol belgisi 3 bimol betda joylashgan si bimol, mi bimol, la bimol va 2-4 o'lchovi. Do notasi bilan boshlanib, do bilan tugagani uchun oldida 3 bemol belgisi bo'lgani uchun, demak, bu qo'shig'imiz do minor tonalligida yozilgan bo'ladi, to'g'rimi? Albatta. Ana endi aziz o'quvchilar, qo'shiqni o'rganishni boshlasak ham bo'laveradi. Qo'shiqimiz allegro, ya'ni tez tempda yozilgan ekan. Buni raqsona qo'shiq desak ham bo'laveradi. Men g'unchaman, bahor bo'lgim keladi. Men shabnamman, nahor bo'lgim keladi. Men zarraman, olam bo'lgim keladi. Men bolaman, odam bo'lgim keladi. Mana buni hozir bo'lakchalarga bo'lib sizlar bilan o'rganamiz. Diqqat. Men g'unchaman, bahor bo'lgim keladi. Takrorlaymiz birgalikda. Men g'unchaman, bahor bo'lgim keladi. Barakalla. Keyingi so'zlar o'xshash, lekin yarmisida muzikasi ozgina o'zgaradi. Men shabnamman, nahor bo'lgim keladi. Sezgan bo'lsangiz, nahor bo'lgim keladi yuqoriroq notada kuylanadi. Men shabnamman, nahor bo'lgim keladi. Birgalikda kuylaymiz endi. Men shabnamman, nahor bo'lgim keladi. Barakalla. Davomini eshitamiz. Men zarraman, olam bo'lgim keladi. Birgalikda kuylaymiz. Men zarraman, olam bo'lgim keladi. Barakalla. E'tibor bergan bo'lsangiz, qo'shig'imizda juda pauzalari ko'p-a. Men bolaman, odam bo'lgim keladi. Birgalikda aytamiz. Men bolaman, odam bo'lgim keladi. Bitta yana pauzamiz, uni ortiqcha chalmaymiz. Ana endi naqorat qismiga diqqat bilan e'tibor bering. Bitta yaxshi to'g'ri nafas olishimiz kerak bo'ladi, chunki yuqori notalarda kuylaymiz. Yurtlar ko'pdir bir-biridan ziyoda. Birga kuylaymiz. Yurtlar ko'pdir bir-biridan ziyoda. Barakalla. O'zbekiston go'zal diyor dunyoda. Birga kuylaymiz. O'zbekiston go'zal diyor dunyoda. Barakalla. Xur ulkamda baxtli yashash tilagim. Istiqlolni qutlar jajji yuragim. Birgalikda kuylaymiz. Xur ulkada baxtli yashash tilagim. Istiqlolni qutlar jajji yuragim. Barakalla. Mana bu qo'shig'imizni birinchi bandi va naqorati edi. Endi shu qo'shig'imizni birgalikda to'xtamasdan kuylab ko'ramiz. Men g'unchaman, bahor bo'lgim keladi. Men shabnamman, nahor bo'lgim keladi. Men zarraman, olam bo'lgim keladi. Men bolaman, odam bo'lgim keladi.
barakalla. Qo'shig'imiz aziz bolajonlar, 2-bandi bilan tanishamiz. Men jilg'aman, ummon bo'lgim keladi. Barakalla, birgalikda aytib ko'ramiz. 2 takt pauza. Men jilg'aman, ummon bo'lgim keladi. Barakalla. Men yog'duman, cho'lpon bo'lgim keladi. Birgalikda kuylab ko'ramiz. Men yog'duman, cho'lpon bo'lgim keladi. Men uchqunman, bo'lay deyman alanga. Barakalla, birgalikda kuylaymiz. Men uchqunman, bo'lay deyman alanga. Barakalla. Farzand bo'lib yaray aziz vatanga. Barakalla, birga kuylaymiz endi. Farzand bo'lib yaray aziz vatanga. Barakalla, naqorat qismi bilan siz tanishsiz. Yana bir marta 2-bandini kuylab olamiz. Men jilg'aman, ummon bo'lgim keladi. Men yog'duman, cho'lpon bo'lgim keladi. Men uchqunman, bo'lay deyman alanga. Farzand bo'lib vatanga. Yurtlar ko'pdir bir-biridan ziyoda. O'zbekiston go'zal diyor dunyoda. Hur ulkamda baxtli yashash tilagim. Istiqlolni qutlar jajji yuragim. Aziz o'quvchilar, qo'shig'imizni ham o'rganib oldik. Aziz o'quvchilar, ana endi mavzumimizni mustahkamlash uchun vazifalar bilan tanishamiz. Qaysi kompozitor bilan tanishdingiz? Yaratgan asarlari haqida nimalarni eslab qoldingiz? Qo'shig'imiz qanday latta yozilgan? Qo'shiqda qanday alteratsiya belgilari uchraydi? Javobini topdingizmi aziz o'quvchilar? Demak, qaysi kompozitor bilan tanishdik? O'zbek kompozitori Habibulla Rahimov. Ularni bolalar uchun yozgan qo'shiqlari, Do'mboqchalar, Bog'cha opam, Ustozlarim. Bugun esa Habibulla Rahimovning Men g'unchaman qo'shig'i bilan tanishdik. Qo'shiq qanday latda yozilgan ekan? Albatta, do minor ladida yozilgan ekan. Qo'shiqda qanday alteratsiya belgilari uchraydi? Si bemol, mi bemol, la bemol. Barakalla. Ana endi sizlar bilan mustaqil bajariladigan vazifalaringiz bilan tanishamiz. Kompozitor Habibulla Rahimov ijodini bilish, Men g'unchaman qo'shig'iga mos ijodiy rasm chizish va so'zlarni yodlash. Rahmat. Darsimiz sizga yoqdi, aziz o'quvchilar. Bo'lmasam, kelgusi darsda uchrashguncha xayr.